Mahalla oqsoqoli oldi eshikda. Posbonlar esa orqa tomondan nazoratni kuchaytirar emish. Qudalar necha kishi bo'larkan? 100 kishi janob Führer. O'zimizni mehmonlarchi? 500 kishi janob Führer. Shuncha odamni qayerdan olib kiramiz? Oqsoqolni bir narsa qilishimiz kerak. Balkim ichirib qo'yarmiz. O qari piyonista bir yoshlik arog'inga mast bo'lmaydi. Janob Führer, agarda ma'qul bo'lsa, ularni og'zini pul bilan yopsak. Ha, og'zini pul bilan yopinglar, keyin uchastkavoy hammamizni korrupsiya uchun qamasin. Bu 30 kishilik to'y degani boshimizga balo bo'ldi. Qayerga qarama, hamma yoqda quloqlar. Menimcha ularni qanday qilib laqillatish yo'lini bilaman. To'yni 20 kunlik qilamiz. Ana o'shanda to'yimizga hamma keladi. Endi bo'lsa ro'yxatni yoz. Birinchi kuni osh beramiz. Ertasiga to'y bo'ladi. Undan keyin kelin salom, kuyov salom, challari va hokazo va hokazo. Birontasi aytilgan vaqtida kelmasa, darhol qoziq o'tkazilsin. Yana bir gapni aytib qo'yay. Birontang ichib olib to'palon qilsang, o'sha butilkani olib, kerakli joyiga tiqib qo'yaman. Orqamdan gapirgan 3 ta harf. Ride with the mob, hamdulillah, check in with me. And do your job, Earth is the name, Pinballer did the chain, Tono for the watch, Ready Plain Jane.